Endi quyonchamizni oyog'ini to'qiymiz birgalikda. Oyog'i uchun ham xuddi qo'lidek sehrli halqa olamiz. Mana va buni ichiga 8 dona nakitsiz ustuncha to'qiymiz. 1 2 3 4 5 6 7 8. Mana 8 dona nakitsiz ustuncha to'qidik va mana bu oxiridagi ipimizni tortib aylana hosil qilamiz. Endi bu aylanalarni ikkinchi qatorni davom ettiramiz. Hozir birinchi qator tugadi. Birinchi qatorda bizda 8 dona nakitsiz ustuncha hosil bo'ldi. Belgimizni qo'yamiz. Va bu 8 dona nakitsiz ustunchani ko'paytirib 16 dona nakitsiz ustunchaga aylantiramiz. Bir, ikki, uch, to'rt. Qator oxirigacha har bitta nakitsiz ustunchani ustiga ko'paytirish qilib chiqamiz. 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16. Mana ikkinchi qatorimiz o'z nihoyasiga yetdi. Endi bizda 16 ta nakitsiz ustuncha mavjud. Endi uchinchi qator ham xuddi qo'lni qanday ko'paytirsak shunday ko'paytiramiz. Uchinchi qatorda ham bitta to'qiymiz, bitta ko'paytiramiz va shu holatni qator oxirigacha 8 marotaba davom ettiramiz. Qator oxiriga kelganda bizda 24 dona ustuncha hosil bo'lishi kerak. Ya'ni bitta to'qiymiz, bitta ko'paytirish qilamiz. Shu holatni qator oxirigacha davom etkazamiz. Mana 3-qatorimizni ham tugatdim. 24 dona nakitsiz ustuncha hosil bo'ldi. Endi 4-qatorda yana ko'paytirish qilamiz. 4-qatorda quyidagicha ko'paytiramiz. Bitta to'qiymiz. Bitta ko'paytirish qilamiz. 1 2. Endi ikkita to'qiymiz. 1 2 3-sida ko'paytirish qilamiz. Ya'ni ikkita to'qidim, bitta ko'paytirish qildim. Shu holatni qator oxirigacha 7 marotaba takrorlayman. Hozir 1 marta bo'ldi. 1
2 marta. 3 marta. 4 marta. 5 marta. 6 marta. 7 marta va yana bitta to'qiymiz. Mana ya'ni qator boshida bitta to'qib bitta ko'paytirdik va undan keyin ikkita nakitsiz ustuncha to'qib bitta ko'paytirib 7 marta davom ettirdik va qator oxirida bitta nakitsiz ustuncha to'qidik. Shunda bizga 32 ta nakitsiz ustuncha hosil bo'ldi. Endi keyingi 5-qatordan 9-qatorgacha mana shu 32 ta nakitsiz ustunchani ozaytirmaymiz ham, ko'paytirmaymiz ham. 32 tani 5 dan 9 gacha to'qiymiz. 1 2 shu tarzda davom ettiramiz. Mana 9 qator to'qib keldik. 9-qatorgacha 32 ta nakitsiz ustunchadan. Endi 10-qatorni to'qiymiz. 10-qatorda qisqartiramiz. Ya'ni 10-qatorda bitta dona nakitsiz ustuncha to'qiymiz. Bitta qisqartiramiz. Va ushbu holatni 3 marta takrorlaymiz. Hozir 1 marta bo'ldi. Ikkinchi marta. Va 3-marta. Endi 14 marotaba nakitsiz ustuncha to'qiymiz. 1 2 3 13 14 va yana qator boshida takrorlagan ishimizni qator oxirida ham takrorlaymiz. Ya'ni bitta to'qib, bitta kamaytiramiz. Bu holatni 3 marta takrorlaymiz. 1 2 3. Mana 10-qator tugadi. 10-qatorda hozir 26 ta nakitsiz ustuncha qoldi. 11-qatorda shu 26 ta nakitsiz ustunchani ozaytirmasdan, ko'paytirmasdan to'qiymiz. Bir qator faqat. 1 2 3 4 5
25, 26. Endi 11-qatorimiz tugadi. Bu orada sintifon bilan to'ldirib olsak yaxshiroq bo'ladi. Mana keyingi qatorimiz, ya'ni 12-qatorimizda qisqartiramiz. 12-qatorda bitta qisqartiramiz. Va 22 dona nakitsiz ustuncha to'qiymiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 21, 22 va oxirida ikkita nakitsiz ustunchamiz qoldi. Bularni qisqartiramiz. Mana 12-qatorimiz ham o'z nihoyasiga yetdi va bizda 24 dona nakitsiz ustuncha qoldi. Endi 13-qatordan 16-qatorga qadar 24 dona nakitsiz ustunchani to'qiymiz 3 qator. 1, 2, 3. Mana 16-qatorgacha to'qib keldik. Endi 17-qatorda qisqartirish qilamiz. Ya'ni hozir bizda 24 dona nakitsiz ustuncha bor. Buni qisqartiramiz. Ya'ni bitta to'qiymiz. Bitta qisqartirish qilamiz. Xuddi shu holatni qator oxirigacha 8 marotaba davom ettiramiz. Shunda bizda 16 ta nakitsiz ustuncha hosil bo'lishi kerak. 2. Qator oxirigacha davom ettiramiz. Mana qatorimiz oxirigacha tugatdik. Ya'ni bitta to'qib, bitta kamaytirdik. Bizda 16 ta nakitsiz ustuncha hosil bo'ldi. Endi 2 qator 18, 19-qatorlarni 16 tadan nakitsiz ustuncha to'qiymiz va qatorlarimizni tugatamiz. 1, 2, 3, 4, 5. 2 qator to'qiymiz. Mana to'qidik, tugatdik. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 19. Ya'ni 19-qatorgacha to'qib tugatdik. Mana bu belgimizni olib tashlasak ham bo'ladi endi. Mana bu oyog'imiz ham tayyor.